Assalomu alaykum, YouTube ishqibozlari. Yana bir bor videolarimizni boshladik. Zargilam obunachilari, hammalaring tanjonlaring sog'mi? Xudo xohlasa, bugungi обзор imizda gilomlar, бюджетный hamyonbop gilomlar обзор ini qilib beramiz. Mana shular 3,5 ga 6 размер imiz. Качество lari нормальный, o'zimizni TGS firmamizni gilomlari. 3,5 ga 6 размер lik, качество lari нормальный, ranglari o'ta tiniq ishlangan, nihoyatda chiroyli. Bitta mehmonxonaga tushadigan, katta mehmonxonaga tushadigan размер li gilomimiz, 3,5 ga 6 размер i. Buni narxini, xudo xohlasa, bugun bizga obuna bo'lib, bizni muntazam kuzatib borayotgan, obuna bo'lgan, obuna bo'lib keladiganlarga 1 025 000 so'mga mana shu размер imizni qilib beramiz. Nihoyatda качество lari, xudo xohlasa, behijolat, нормальный качество dagi gilom. Bunisi endi 3,5 ga 5,5 размер lik европейский stildagi gilomimiz, 3 ga 5,5 размер. Bu ham TGS firmani gilomi. Качество lari нормальный, qalinliklari, orqasida ham mana nuqsoni yo'q, to'qilishlari tiniq, nihoyatda качество lari нормальный narsa gilomimiz. 3 ga 5,5 размер li gilomimiz. Mana yaqindan ham ko'ringlar, качество lari нормальный, ranglari tiniq ishlangan. Solsangiz ham nihoyatda chiroyli chiqadigan европейский stilda hozirgi европейский gilom ishqibozlariga 3 ga 5,5lik gilomimiz 790 000 so'mga chiqaramiz buni, xudo xohlasa, bugun. Bemalol ko'rib, kelib tanlab olishlari mumkin. 3 ga 4 размер li gilomimiz, o'zimizni milliylikdan qochmagan holatda chiqarilgan, gullari nihoyatda tiniq, mayda gullik sergul ishqibozlariga 3 ga 4,5 размер li gilomimiz. TGS firmaniki bu ham, o'zimizda TGS zavod ishlab chiqarilgan gilom. 3 ga 4,5lik размер imiz 649 000 so'm. 649 000 so'm mana shu gilomni narxlari. Mana bular metrajlar, Samarqand Sak firmaniki, Samarqand Bek firmaniki, o'zimizni TGS firmaniki. Nihoyatda качество lari baquvvatidan, premium качество dagi metrajlarimiz, mana ko'rishlar mumkin. Premium качество dagi o'ta qalinlaridan metrajlarimiz. Buni metr kvadrati, xudo xohlasa, bugungi обзор imizga 149 000 so'mdan chiqaramiz. Mana bu ham TGS firmaniki, bu yengilroq качество si, buniki 95 000 so'mdan. Bu Samarqand Bek firmaniki, Bek Mesxali firmaniki, 139 000 so'mdan. Mana bemalol ko'rishlar mumkin, ranglari ham tiniq ishlangan, качество lari nihoyatda tiniq chiqqan. Mana bu ham, bular endi Samarqand Sak firmaniki, Samarqand Sak firmani gilomlari, Samarqand Bek firmani gilomlari bular. Metraj gilamlari. Mana bu ham Samarqand Sak firmani premium качество dagi gilamlari. Nihoyatda qalin to'qilgan. Mana qalinliklari ham 1 santimetr chiqadi. 1 santimetr, 1 santimetrdan ortiqroq chiqadi. Nihoyatda zich. Nihoyatda zich to'qilgan va orqalari ham. Bu ham 149 ming so'mdan metr kvadrati. Tagidagi mana bunisi bu ham Sak firmaniki. 99 ming so'mdan metr kvadrati. Tevadagi Samarqand Bek firmaniki 85 ming so'mdan metr kvadrati. Bunisi Samarqand Bek firmaniki 139 ming so'mdan. Bular o'zimiz TGS firmani byudjetli variantlaridan kvadrati 49 ming so'mdan. Bemalol ko'rasizlar, bular o'zimiz oddiy paloslar metr kvadrati 20 ming so'mdan. Mana gilomlar Samarqand premium качество dagi gilomlari nihoyatda qalin, baquvvat to'qilgan gilomlar metr kvadrati 219 ming so'mdan. Necha razmeri desalar ham bor. Mana shuni o'zi 4 ga 7 ekan razmeri. Mana har xil ranglarda, har xil качество larda bor gilomlar. Bemalol kelaverasizlar, xizmatdamiz. Yetkazib berish, averlovka o'lchab kelish xizmatlari mutlaqo bepul. Daroshka desangiz daroshka, tayyor gilom desangiz tayyor gilom. Качество lar xudo xohlasa behijolat. Mana bu taqdim paloslarimiz. Metrajlar bo'lyapti ham. Taftin paloslarimiz 1 metr kvadrati 49 ming so'mdan xohlagan o'lchamlarida bor. 80 dan tortib endi 4 metrgacha. Mana bular o'zimiz byudjetli hamyonbop gilomlar metr kvadrati 49 mingdan 55 minggacha bo'lgan gilomlar. Samarqand Bek firmaniki, TGS firmani gilomlari. Bular eni 4,5 metrlik, 5 metrlik premium качество dagi gilomlar. Eni 5 metrliklar ham kimga zarur bo'lsa bemalol kelib aloqaga chiqib kelishlari mumkin. Manzilimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Axshayda. Toshloq tomondan kelganingizda o'ng qo'lda keladi. Bitta magazinimizning nomi Safo Nur gilamlari. Toshloq MIB idorasiga yetmasdan o'ng qo'lda magazinimiz. Ya'ni 5 metrlik premium качество dagi gilomlar, metraj gilomlar. Nechilik daroshka desalar, daroshkalar 2,5 mingdan tortib 80 ligacha daroshkalarimiz ham bor. Ya'ni 3,5 lik gilomlarimiz ana orqasida terliq turibdi. Avanni gilomlarimiz, jay namozlarimiz nihoyatda tiniq, качественный laridan, nihoyatda qalin, baquvvat to'qilganlaridan bor. Kelaverasizlar, doim xizmatdamiz. Kuzatib borayotganlaring uchun rahmat, sog' bo'linglar. Like bosib obuna bo'lishni unutmanglar. Hamisha Zargilam xodimlari sizlar uchun doimiy xizmatda. Sog' salomat bo'linglar.